masjidda ishlayman deydilar, bir mashinam bor. Uyga kelaman, dadamlar qo'y bolam meni uyimga olib borib qo'ygin deb aytadilar deydi. Uyimga olib borib qo'ygin. O'zlarining uylarida uyimga olib borib qo'ydirar ekan. Mashinamga o'tkazamanda ko'chalarni aylantirib olib kelib uyga olib kelaman. Ey bolam baraka top, baribir o'zingning uying yaxshi deb duo qiladilar deydi. Bir sabab bo'lib ishdan bo'shadim, mashinamni sotib yubordim. Dadamlarni janjal to'polanglar ashu uyimga olib borib qo'y. Mashinam yo'q, ming'izaman desam, uyda bir arava bor. Bir to'shakni solib dadamlarni aravaga o'tkazib, qilib hovlida aravada aylantirib olib kelib, mana uyingizga keldi desam, ey baraka top bolam, o'zingning uying yaxshi deb duo qiladilar deydi. Shu kunlarda masha ahvol o'tirdi. Bir kun duoga qo'l ochib, qo'lingni och bolam dedilar. Menga qilayotgan xizmatlaringdan men roziman. Xudoyam rozi bo'lsin. Iloho orqangdan dunyoni podsholari yursin deb duo qildilar deydilar. Men endi hech qayerda ishlamasam, hech kim bo'lmasam, ana ortimda qaysi podshoh yuradi deb, endi dadamlar jinni boshlar tomlari ketgan, aqllari zoyi aytdilarda qo'ydilarda deb qo'ydim deydilar. Mustaqillik bo'lib ishlarga tiklanib, taqdir taqozosi bilan diniy qo'mitaga, O'zbekiston diniy qo'mitasiga rahbar bo'ldim. 2012-yil Buxoro Samarqandda Abulays Samarqandiyning bir necha ming yillik, necha yuz yilliklari munosabati bilan o'sha joydagi bir marosimga bordik. Prezidentimiz o'sha marhum Islom Karimov, butun islom mamlakatlaridan podsholar kelgan. Imom Moturidiyni haligilarga ketyapmiz, maqbaralarga qarab ketyapmiz. Islom Karimov haligi qoraka siz oldinda yuring deb meni oldinga o'tkazib yubordi deydi. Oldinda o'tib ketyapman, orqamda dunyo podsholari kelyapti, yig'layapman. Birtasi kelib, "Ey qoraka, nimaga yig'laysiz? Axir orqangizda dunyo podsholari kelyapti. Yig'lamang, nimaga yig'laysiz?" desam, bir paytlar otam, "Bolam, men sendan roziman. Dunyo podsholari orqangdan yursin deb duo qilsalar, dadam jinnida endi aqllari yo'q, aytib qo'ydilarda deb yuribman. Dadamlarning o'sha duolari ijobat bo'lgan ekan, mana podshohlarning oldida yuribman" degan ekanlar.